Araziler gazeller qatoriga keldik. Yil nechigin? 2006 yili. 2006. Sotka motor. Mana motor qismlari. Qancha deyapsizlar buni? 11 ko'k so'rayapmiz. 11 ming deyapti. Kelishtirmanglar, ha? Kelishilar, ha, kelishilgan holda. Oltita balon yangi, metan balon yangi, 2021. Metan qo'yilgan ekan, mana balonlar yangi, oltita. 11 deyapti, kelishtirmanglar. Mana orqa tomoni ham balonlar yangi, hammasi. Nurdan gazon rami terilgan. Bort 4.20. 4.20. 4.20. 1.85 balandligi. Balandligi 1.85. Orqa qismlar do'stlar. Yangi kraska bo'lgan ekan, yillar turibdi. Kecha bir qismlari ham bo'lgan. Telefon raqamlari tur. Telefon raqamini aytaman. 11 so'rayapmiz. Telefon raqami aytaman. Telefonim 99 216 216 70 83. 70 83. 70 83. Mana shu raqamlarga aloqa chiqasizlar, kelishtirib beraman. Chap tomoniga ham qo'yilgan gazlar, balonlar yangi. Oltita balon yangi qo'yilgan. Bunni gazon ramaga terilgan. Qismlarni tushiraveringlar. Ichki qismlari mana bu qismi. Xudo safarlaring bexato bo'lsin. Alloh qo'llasin. Har bir kimga nasihat qilsin. Gazik. Azizlar aloqaga chiqasizlar. Aytilgan raqamlar. Bemalol. Ne balon yangi.